Bular o'sadimi? O'sadi. Sattor og'a? 6 oydan keyin o'sadi bular. O'sadi. Hayi. Hozir Mana xonada mana necha bunaqa, oylik? mana bunaqa bo'ladi. Hozir 4 oy, 4 oy. 4,5 oy shunaqa. 4 oy, 4,5 oy. Narigisichi? 4 oy u ham. Bu ham 4 oy. Narigisichi? Ha, u 4,5 oylik bor. 4,5 oy. Mana bu qarang. O, ana Bo'g'ozlar. 4 oylik. U narigisi bezbet 4 oylik. Xo'p, narxi 24 million, 20 23 million. 23. 21 million. 21 million. 20 million kami bor. 23 million kami. 20 million и 23 million kami bor. Toshkent viloyati Zangiota tumani Ramadandamiz biza. Sattor akamizni xonadonlari, ya'ni mini fermalaridan обзор qilamiz. O'rtoqlar soni juda ham ko'p. Aytyapman-ku, har xilidan bor. 14 milliondan 36 milliongacha kami bor. Qochma xunajinlar ham bor. Hammasidan bor. Xohlasa o'zligi qochirib olishadi. Uni anaqasi yo'q. Muammosi yo'q. Ha. 97 709 25 06 raqamiga qo'ng'iroq qilsanglar, o'zlariga ulanasizlar. Ha, shu. Lokatsiya ham bor, tirik Qanaqani so'rashsa, o'shani tashlab beraman. Ma'lumot bor.